Assalomu alaykum barchaga, Ravshan TV kanalini qadrli obunachilari. Dostlar, juda ko'p kommentariyalar o'qib qolyapmiz. Orada aka shu chorvachilik odamlarga foydali videolardan ko'proq chiqaring deyishganda, ko'p reklama yubordingiz, endi bizga foydasi tegadigan videodan oling deyishgan uchun xudo xolasa, uy sharoitida qo'y boqish uslubi va hozirgi kunda qanaqa boqilyapti qishki sharoitda qo'ylarimizni deyishganda, sizlarga batafsil bugun ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa video zo'rlaridan ko'rib borasiz, likelar bosib, o'z fikringizni qoldirsangiz, keyingi videolarda to'g'rilab ketamiz. Xo'p, aka, nechta qo'y bor hozirda? 30 ta. 30 ta bor. Har bitta insonda o'zini orzusi bo'ladi, ota-onasi umra safarga jo'natish va birgalikda borishni xohlaydi. Shu orzuingizni biz bilan birga amalga oshiring. Telefon raqamlaringizga telefon qiling. Eng asosiysi ishonchli qo'ylar, aka. Xo'p, endi bu qanaqa qo'ylar endi, aka? Bular ancha tojiydi sog'liqlari. Tojiydi sog'liqlari. Bular bo'g'oz shakli, aka? Bo'g'oz, bo'g'oz. Oldi tug'ishni boshladi. Ha, o'zi tug'ishni boshladi. Bu qo'chqorim, aka? Ha, bu qo'chqor. Boshqacha turibdi o'zi ham. Hozir nechta sog'liqi, nechta qo'chqor? Bu tug'ilgani shakli, aka? Yangi. Tug'ilgan. Ashyo qancha bo'l tug'ilganiga? Bir haftalik. Bir haftalik bo'ldi. Enasiyonda turibdi mana. Bolasi ham yaxshi ekan holati. Tikka holat. Ha. Vatta nechta soliqqa nechta qo'chqor qo'yiladi? O'zi 9 ta soliqqa bitta qo'chqor qo'shiladi. O'zi aslida 9 ta soliqqa bitta qo'chqor qo'yish kerak. Bu ichida 3-4 ta qochmagani bor, o'shanga qo'shib qo'yiling. Ha, demak qochmagani ham bor. Xo'p, endi aka, bularni qachon tug'adi qolganlari taxminan? Ular shu yangi yilgacha tug'ib bo'ladi. Ha, yangi yilgacha tug'ib bo'ladi. Sekin-sekin tug'ib boryapti, xudo xolasa. Buning ichida endi egizaklari ham bo'ladimi? Egizaklari bor endi. Egizaklari ham bor, xudo xolasa. Egizaklari ham bor. 4-5 ta bor egizaklari. Ha, 4 ta 5 ta bor ichida mana. Egizaklari o'sha davomiy egizak tug'adimi yo 1-2 marta tug'ib orada bir martadan ham? Yo'q, har xil chiqadi-da u egizakchi. Bir yil 2 ta tug'sa, bir yil 1 ta tug'adi. Ha, demak, har xil holatda tug'averadi. Bir yil 2 ta tug'sa, bir yil 1 ta tug'adi. Lekin ko'pchilik egizaklarga qiziqadi. Ha, egizakchiga ham qiziqadi. Ikkitaligiga qiziqadi. Shu ikkitaligiga foyda ko'proq bo'lish uchun qiziqishadi. Lekin boqolmaydi u egizakchi. Boqib olish qiyin. Ha, qiyin. Boq o'ziga yarasha boquv bo'ladi. Xo'p, bular yosh qanaqa endi, aka, bular? Bular Alloh endi 4 yashardi. 4 yashardi. Chol bo'lgan Alloh. Qo'yani yosh. Qo'yani yosh. Endi asosiy, aka, bularga qanaqa yemlar berilyapti hozir, aka? Ularga shu kunjara bilan puf berilyapti. Kunjara puf berilyapti. Kunjaradan keyin mana shu puf beriladi. Puf beriladi. Necha mahal suv berilyapti qish sharoitida hozir? Suv uzilmasligi kerak, bo'g'oz qo'yda suv uzilmasligi kerak. Ha, demak, suv uzilmasligi kerak, постоянный bo'lishi kerak. Agar suv tushib qolsa, bola tashlab qo'yishi mumkin. Ha, bola tashlab qo'yishi mumkin. O'shanga ehtiyot bo'lish kerak, suv doimiy bo'lishi kerak. Xo'p, endi ikki mahal ham berilyaptimiz? Ha, ikki mahal. Ikki mahal. Shu obunachilarimizga, do'stlarimizga qanaqa tavsiya berasiz? Qanaqa yemlar bergan yaxshi uy sharoitida boqsa, misol shunaqa bo'g'oz qo'ylarimizga qanaqa misol bir xilgilar aynigan po'choq berib qo'yishi mumkin, yo boshqacha narsalar berib qo'yishi mumkin. Asosiy nimalar bergan yaxshiroq, aka? Shu bo'g'oz qo'yga endi etaroq bo'lsa, shu kunjara bilan mana shu puf bergan afzal deyman. Afzal. Po'chaqda ham misol yaxshilab berilsa bo'ladimi, saralab turib ichida? Ha, po'chaqda ham qarab tutib, kepay sepib bersa. Kepay sepib aralashtirib berib tursa bo'laveradi. Ehtiyot bo'lib berish kerak, to'g'rimi? Agar achigan berib qo'ysa nima bo'lishi mumkin? Achigan bo'lsa eshitmadim. Eshitmadim dedimi? U darajada ta'siri yo'q bolaga demoqchi. Yo'q, ta'siri yo'q. Xo'p, juda kommentariyalarda ham kelib qoladi. Shu bo'g'ozli paytda emlama qilsa bo'ladimi, bo'lmaydi? Yo'q, emlama qilib bo'lmaydi. Emlama qilib bo'lmaydi. Ha, demak, emlama qilmagan yaxshi. Qachonki o'sha tug'ib bo'lgandan keyin, o'zi qanchadir muddat o'tgandan keyin emlama qilsa bo'ladi. Mana do'stlar. Xo'p, endi bo'g'ozlarimizga qanaqa joylar bo'lishi kerak? Keng joy bo'lishi kerakmi yo torroq joylar ham bo'laveradimi, aka? Iloji bo'lsa keng joy bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ko'p urinmaslik kerak bo'g'oz qo'y. Ha, ko'p urinmaslik kerak. Bo'g'oz uzilib ketib qolishi mumkin bolani. Ha. Bola tashlab qo'yishi mumkin. Bola tashlab qo'yishi mumkin. Ehtiyot qilgan yaxshi-da bo'g'oz. Ehtiyot qilgan yaxshi. Xo'p. Aka, mana misol men o'zim ham qo'y boqmoqchi bo'lsam, hozir kunda qanaqa qo'y olish kerak? Bozordan tanlab olish kerak. Misol tanlashni bilmaydiganlar bor. Misol men ham tanlashni bilmayman. Misol go'sht yo'nalishida qanaqa qo'y olgan ma'qul bo'ladi, misol? Go'sht yo'nalishida o'sha 8 oy, 10 oylik qo'chqorlar olib boqqan yaxshi-da. Olgan boqqan yaxshi. Bo'g'oz qo'ylarni qanaqasini tanlab olish kerak, misol? Bo'g'oz qo'ylarni ham o'sha chorvasini
siz nima degan u? Ashi 4 yashar bular. 4 yashar atrofini olsangiz yaxshi. Bular nechinchi tug'ish oldi? Bular ashi 3-chi, oldi 3-chi qorinda. 3-chi qor. 2-chi qor. 2-chi qor. Tug'magani ham bor. Tug'magani ham bor, aralash. Demak, asosiy mehr, parvarish chiroyli holatda qo'yish kerak. Qo'yga paydan bo'lib qolasiz. Aha, yema suvidan paydan bo'lavorish kerak. Mana do'stlar. Bu qo'ylarimiz o'zi balandligi ham baland ekan, uzun tomonlariga dadil qo'ylar ekan mana. Tojida qo'ylar, tojida qo'ylar. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumot berib o'tdik. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa yozib qo'yasizlar, keyingi videolarda qo'ldan kelgancha to'g'ri o'tib ketamiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qoling, bizni qo'llab-quvvatlab. Xudo xolasa 100 mingta obunachiga yaqin qoldik, bizni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar degan umiddamiz.